uchrashuvda yevroosiyo iqtisodiy ittifoqi doirasida eng avvalo savdo sanoat kooperatsiyasi transport va logistika innovatsiyalar migratsiya va turizm sohalaridagi o'zaro hamkorlikning ustuvor yo'nalishlari ko'rib chiqildi davlatimiz rahbari o'zbekiston kuzatuvchi davlat sifatida tashkilot tuzilmalari bilan tizimli hamkorlikni yo'lga qo'yganini alohida ta'kidladi tegishli memorandum va ikki ming yigirma uchinchi yillarga qadar davrga mo'ljallangan qo'shma tadbirlar rejasi amalga oshirilmoqda bugun hamkorlikning qo'shma yo'nalishlari ro'yxati imzolandi yevroosiyo iqtisodiy ittifoqi mamlakatlari bilan o'zaro savdo va investitsiyalar ko'rsatkichlari ijobiy surat bilan o'sib borayotgani mamnuniyat bilan qayd etildi savdo to'siqlarini bartaraf etish sanoat kooperatsiyasini kuchaytirish va ishbilarmonlik aloqalarini rag'batlantirish loyihaviy hamkorlikni rivojlantirish tranzit sohasidagi dastur va loyihalarni ilgari surish migratsiya tartibotlarini soddalashtirish va o'zaro sayyohlar oqimini kengaytirish masalalariga alohida e'tibor qaratildi qo'shma ishchi guruhning navbatdagi yig'ilishini o'tkazishga kelishib olindi мы обсудили актуальные вопросы сотрудничества узбекистана с евразийской экономической комиссией biz yevroosiyo iqtisodiy komissiyasi umuman yevroosiyo iqtisodiy ittifoqi bilan o'zbekiston o'rtasidagi hamkorlik masalalarini muhokama qildik bu borada ko'p ishlar qilindi tovar aylanmasi oshdi muhimi o'zaro ishonch mustahkamlandi bu esa istiqboldagi yutuqlardan dalolat bermoqda ish tizimli ravishda olib borilmoqda biz o'zbekiston hukumatining vakolatli organlari bilan o'n to'rtta tadbirni o'tkazdik ular bojxona tarif va texnik tartibga solish bilan bog'liq o'zbekistonda yaxshi natijalarga erishilayotgani kelgusida tovar aylanmasining oshishini ifoda etadi biz janob prezident bilan nafaqat bugungi kunga va o'zaro savdo sotiqqa tegishli masalalarni ko'rib chiqdik prezident investitsiyaviy hamkorlik ham muhimligini ta'kidladi bular qo'shma kompaniyalar vertikal va gorizontal tarzda shakllantirilgan manfaatlar biznesi uchun xizmat qiladigan tuzilmalarni nazarda tutadi o'zbekiston respublikasi prezidentining har bir chiqishi tizimli va aniq hayotiydir shu bois bu masalalarga biz e'tibor bilan yondoshamiz barcha masalalarda pozitsiyalarimiz mos ekanligidan mamnunmiz biz kelgusida ham o'zaro manfaatli hamkorligimizni mustahkam Такую взаимовыгодную работу по углублению нашего сотрудничества.